O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi markaziy kengashi media markazida davra suhbati bo'lib o'tdi. Unda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, partiya markaziy kengashi hamda Navoiy viloyati kengashi mas'ullari, xalq deputatlari, mahalliy kengashlardagi partiya guruhlari a'zolari, ijtimoiy himoya milliy agentligi, iqtisodiyot va moliya vazirligi, kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi mas'ullari, partiya faollari ishtirok etdi. Tadbirda ijtimoiy himoya yagona reyestri, ehtiyojmand aholiga qanday imkoniyatlar va yangiliklar taqdim etishi bilan bog'liq masala muhokama qilindi. Inson omilisiz, inson aralashuvisiz hal qilish masalasi bugundan bu yaxshi bo'lib qoladi deb aytmaymiz. Bu hali yangi kiritilayotgan tizim, lekin 1-yanvardan shu masala kiritilayotgan ekan, bizga ma'lumot kerak. Qaysi viloyatda, qaysi tumanda, qaysi qishloqda mana shunday muammo mavjud? Chunki hammamiz insonmiz, qaysi bir joyda xato ketgan bo'lishi mumkin, ruschasiga upushenie deydi, ko'zimiz ko'rmay qolgan bo'lishi mumkin, yoki shu oila o'zi hech kimga murojaat qilmay o'tirgan oilalar ham bor. Oilasida ikkitalab, uchtalab nogironi bor, lekin miq etmaydi, hech kimga murojaat qilmaydi. Bunday oilalar ham bor, lekin ular bizning fuqaroimiz, bizning jamiyatni a'zosi. Biz ularga ham davlat tomonidan ajratilayotgan shunday yordamni olib yetkazib berishimiz bizni vazifamiz. Yagona ijtimoiy reyestrning afzalliklari shundaki, fuqaro faqatgina birgina pasporti bilan murojaat etadi. Yagona darchalarga inson omilisiz, hech kimda aralashmagan holda o'z-o'zidan kelib chiqadi shu ro'yxatlar. Haqiqatan bu inson shu yordamga muhtojmi yoki muhtoj emasligi. Biz yana shuni guvohi bo'ldikki, ba'zi bir insonlarimizning nomida emas o'zlarining uylari yoki mashinalari o'zlarining nomida emas, kimnidir nomida. Lekin bular hech ro'yxatdan chiqishmaydi. Bular hali ham moddiy yordam olib turibdi. Ijtimoiy agentlik tashkilotlari har bir hududlarda, mahallalarda faoliyatini olib borsa, albatta buni ham yechimini topamiz deb umid qilaman. Bugungi kunda 2 million 100 ming oila yagona ijtimoiy reyestrga kiritilgan bo'lsa, shundan 5.6% o'ziga to'q oilalar ham kirib qolganligi aniqlandi o'rganish natijalariga ko'ra. Mana shu borada aytish mumkinki, yagona ijtimoiy reyestr ham yanada rivojlantirish kerak, takomillashtirish kerak va mukammallashtirish kerak. Buning uchun partiyamiz, prezidentimiz huzurlarida tashkil etilgan ijtimoiy himoya milliy agentligi bilan hamkorlikda biz o'rganish tahlillarimizni, natijalarimizni ularga taqdim etamiz. Takliflarimiz bilan birga beramiz. Ular bilan hamkorlikda joylarda o'rganishlarni davom ettiramiz.